بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, juda ko'p muslima, mu'mina opa-singillarimizning iltimoslari, talablariga muvofiq ayollarni o'zlariga xos bo'lgan ba'zi suhbatlarni qilib berishlikni ham so'radilar. Jumladan juda ko'p opa-singil qizlarimiz nubuvvat xonadoni bo'lgan fazilatli sahobiya ayollarimizning hayotlarini, ularning fazillarini gapirib berishliklarini so'radilar. Shuning uchun Allohning nusrati bilan siz azizlar bilan bugundan yana bir rukunimizni, ya'ni Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga yaqin bo'lgan, u zot bilan hamnafas bo'lgan buyuk sahobiya onalarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oilalari, jufti halollari va go'zal qizlari haqida suhbatlashamiz. Alloh fazilatli qilib o'zimizga kerakli xulosalarni olishligimizni nasib qilsin. Bundan topajak yutuqlar albatta shariatniki, Allohniki, kamchilik va nuqsonlari kamina xodimingizniki deb bilamiz. Bugun sizlar bilan ayollarning eng fazilatlisi bo'lgan, bu onamni eslaganda beixtiyor qalbimiz titraydigan, ko'zimizga yosh keladigan, mehrimiz jo'sh uradigan, hatto duo qilganimizda biz uchun eng suyukli bo'lgan onamizni mana shu ayol bilan yelkadosh bo'lishini orzu qiladigan buyuk bir sahobiya onamiz Xadicha onamizni suhbatini boshlaymiz. Ha azizlar, Xadicha onamiz bu Rasulimiz alayhissalotu vassalamning jufti halollari. U zotni muhabbatiga sazovor bo'lgan, u zotni nazarlarini topgan va qiyomatgacha kelajak butun ayollarga namuna bo'ladigan ayol edilar. Xadicha onamiz azizlar, bizni xalqimiz tilida Xadicha deb o'rganganmiz, oxirini che qilib aslida Xodija j bilan aytiladi. Mana shu Xadicha onamiz bu Huvaylid degan odamni qizi, Huvaylid esa Abdul Uzzoning o'g'li, Abdul Uzzo esa Qusoyning o'g'lidir. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamning vatandoshlari, yurtdoshlari Makka-i Mukarramada fil voqeasidan 15 yil ilgari tavallud topganlar. Xadicha onamiz eng e'tiborli Makka'dagi zodagon oilalardan birida tavallud topdi. Xadicha onamizga o'z uylarida bir qiz bolani yaxshi ma'rifatli, ma'naviyatli bo'lib o'sib ulg'ayishi uchun, baxtli, saodatli bo'lishlik uchun nima zarur bo'lsa, hamma narsasi muhayyo qilingan edi. Xadicha onamizga juda ham e'tibor bilan tarbiya qilar, u onamizga o'ziga xos bo'lgan go'zal husni xulq bilan birga go'zal xush suratlik ham berilgan edi. Ham go'zal suratlik, ham husni xulq sohibalaridan biri edi. Tabiiyki bunday qizlarga uylanishlik, bunday qizni kelin qilishlik hammada ham orzu bo'ladi. Hatto Makka'dagi eng katta zodagonlar, eng katta badavlat asl zodalar ham Xadicha onamizni kelin qilishlik orzusida bo'ldilar. O'sha davrlarda ehtimol azizlar turmushga chiqishlik ertaroq bo'lganmi? Xadicha onamiz birinchi turmushlarini 15 yoshida qurdilar. Xadicha onamizga Abu Xola ibn Zirora at-Tamimi degan odam sovchi bo'ldi. Mana shunga Xadicha onamizni nikohlab berdilar. Xadicha onamiz o'zlarini orzulari bor edi. Ayollar ichida eng xonadonda bekasi bo'lsa, suyukli bir mahbuba bo'lsa, o'zini jufti haloli bo'lgan erini hammani oldida obro'sini baland qilsa, uni hurmat va ehtiromini joyiga qo'lsa, lekin afsuski Xadicha onamiz har qancha urinmasinlar, dunyodagi eng baxtli oilaga aylantiraman deb harakat qilmasinlar, Allohning taqdiri ekan, birinchi turmush o'rtog'i bo'lgan Abu Xola olamdan o'tib qoldi. Natijada Xadicha onamiz erta beva bo'lib qoldilar. Lekin qalblarida o'sha uy bekasi haqiqiy jufti halol bo'lish orzusi saqlanib qoldi. Albatta bunday ayollar hech qachon yolg'iz uyda o'tirib qolmaydi. Xadicha onamiz eri olamdan o'tgan bolsa-da, uydan sovchilarning keti uzilmas edi. Hamma mana shunday go'zal xulqli ayolga uylanishni orzu qilardi. Ana bundan keyin o'sha Qurayshlarning eng ashraflaridan, obro'lilaridan bo'lgan Atiq ibn Obid ibn Abdulloh al-Mahzumiy degan bir kishi Xadicha onamizga sovchi qo'ydi. Atiq ibn Obid Xadicha onamizni obro'si, go'zal husni xulqi uchun sovchi qo'ygan edi. Xadicha onamizni orzusi esa hali aytib o'tganimizdek yaxshi uy bekasi bo'lish, yaxshi jufti halol bo'lish, erini baxtli qilishidir. Shuning uchun bu ikkinchi odamga ham rozi bo'ldi. Lekin afsuski Xadicha onamiz kutgan turmush o'rtog'i bo'lib chiqmadi.
qadijonamizning orzusidek o'zining sharafini ulug'laydigan, ayolini hurmatlaydigan, uyda mana shunday sharafli, baxtli, saodatli bir qo'rg'on qurishlikka loyiq bo'lmagan erkak bo'lib chiqdi. Va bu oila hech qanchaga bormasdan buzildi. Va shundan keyin Xadicha onamiz radhiyallohu anha uyda o'tirib qoldilar. Lekin Xadicha onamiz uyda o'tirgan bo'lsalar-da azizlar, butun Quraysh qabilasi ichida obro'lari ortib ketgan edi. Bu onamizni hamma Tohira degan laqab bilan, Pokiza degan laqab bilan aytardilar. Xadicha onamiz Tohira edilar. Nihoyatda pokiza ayol edilar. Odamlarga azob bermaydigan, kambag'al parvar, tavozili, xush xulq, husni xulq sohibasidan edi. 25 yoshga kirganda butun Quraysh ayollarining ichida sayyidasiga aylandi. Ya'ni sayyid degani o'zbekchasiga janob degan ma'noni beradi. Sayyida esa xonim degani bo'ladi. Quraysh qabilasidagi butun ayollarni xonimi bo'ldilar. Chunki o'zlarining ilmlari, ma'rifatlari, husni xulqlari, odoblari bilan mana shu maqomga yetganlar. Xadicha onamiz, azizlar, nihoyatda husni xulq bo'lishlik bilan birga o'ta teran fikrligidilar. Kitoblarda yozishicha Xadicha onamiz biror marta butga sig'inmagan ekanlar. O'sha mahaldagi jahiliyatda ishlarini birortasini qilmasdi ekanlar. O'zlariga o'sha davrdan Alloh haqqazza va jalla ajib bir aql farosat bergan va ayniqsa Xadicha onamizni bunday qaroriga shirkdan, kufrdan qochishligiga Xadicha onamizni Varaqa ibn Nafal ismli amakivachchasi sabab bo'lgan edi. Varaqa Injil, Tavrot, Zabur kabi qadimiy kitoblarni o'qigan, Ibrohim Halilullohni sof dinida kelayotgan taqvolik musulmon odam edi. Xadicha onamiz mana shu amakivachchasini oldiga borar va undan qadimgi o'tgan kitoblar haqida gaplashishni, o'tmish payg'ambarlarning hayotlarini eshitishni yaxshi ko'rardilar. Mana shu holatda yurardilar. Kunlardan bir kuni Xadicha onamiz Ka'batullohga bordilar. Ka'batullohni borib taof qildilar. U yerda shu Ka'baning egasi bo'lgan Robbimizga iltijolar qildi, duolar qildi va shu bo'yi kelib o'zlarining hujralariga kirib uxlab qoldilar. Bir tush ko'ribdilar shu uxlashligida. Tushida azizlar, hovlisiga osmondan katta bir quyosh Xadicha onamizni uylariga tushibdi. Uylariga tushib o'sha joyda o'rnashib qolganmish. Butun atrof ziyo va chiroyga to'lgan. O'sha quyosh bu hovlida turib, yana boshqa joylarga ham o'zini nurini sochyapti ekan. Qarang, ko'rgan tushlar. Osmondan quyosh Xadicha onamizning uylariga tushib butun olamga nur sochyapti ekanlar. Xadicha onamiz uyg'onib o'zlarini juda ham chiroyli sezdilar. Shu tushlaridan keyin ajoyib o'zlari nihoyatda rohatlanib ketdilar-da, tezda amakivachchalari bo'lgan Varaqa ibn Nafalni oldiga bordilar. Borib amakisiga ko'rgan tushini aytib berdilar. Shunda amakilari tushni qayta-qayta eshitar ekan Xadicha onamizga qarab, "Ey amakimni qizi, suyunchi ber" dedilar. "Mujdalar bo'lsin senga. Agar Alloh tushingni o'ngidan keltiradigan bo'lsa, seni hovlingga quyosh emas, payg'ambar alayhisolatu vasallamning ziyosi kirar ekan. Sen oxir zamon payg'ambariga jufti halol bo'lasan inshaalloh. Va mana shu u zot kirgan uydan butun olamga fayz, nur tarqaladi" dedi. Bu gapni eshitgan Xadicha onamiz juda g'alati ta'sirlanib ketdilar. Haqiqatda azizlar, tasavvur qilib ko'ring-a, ey opa-singillarim, bu holatni bir ko'z oldingizga keltiring. Hali Rasululloh kim ekanligini bilmasdan turib, oxiri zamon payg'ambari dunyoga keladi, oxirgi zamon payg'ambari zohir bo'ladi va sen unga jufti halol bo'lasan, u payg'ambar seni xonadoningdan butun olamlarga nur sochadi degan gapni eshitishlik qanchalar rohat edi. Xadicha onamiz ta'sirlanib ketdilar. Amakivachchalardan so'radilar, "Bu oxir zamon payg'ambari deganingiz nima?" dedi. "Kim bu zot?" va amakilari eng oxiri zamon payg'ambarini chiqishligi yaqinlashib qolganligini, mana shu zot Makka mukarramada chiqishligini va u zotning ko'rinishi qanday bo'lishligini, sifatlari qanaqaligini, hamma narsasini aytib berdilar. Shu kundan e'tiboran Xadicha onamiz hali o'zi ko'rmagan, hali tanimagan zotga qalbida muhabbat paydo bo'ldi. Har kuni mana shuni orzusi bilan yashardilar. Xadicha onamiz uyida o'tirib qoladigan ayollardan emas edi azizlar. Uyiga ketma-ket sovchilar kelardi. Odatda har qanday kelayotgan sovchiga beriladigan savollar bir xil bo'ladi. Yoshi nechida, topish tutishi qanday, zoda qanaqa, qaysi nasldan va hokazolar beriladi. Lekin Xadicha onamiz berajak savollar kelayotgan sovchilarni o'ylantirib qo'yardi.
Hadija onamiz butunlay boshqa savollarni berardi. Na uni dunyosidan, na uni kasbidan emas, amaki vachchasidan eshitgan sifatlarni izlardi. Sochi bo'lib kelgan odamda oxir zamon payg'ambarda bo'lish kerak bo'lgan sifat va xabarlar borligini so'rardi va bu narsalar topilmasa, ularga uzr aytardilar. O'sha davrda arab ayollari yilda bir marta Ka'batullohni atrofida to'planishib, mana shu joyda ibodat qilib, Ka'bani egasidan o'zlarini bir yilda bo'ladigan orzu umidlarini so'rarkanlar. Butun ayollar chiqib Ka'bani oldida to'planishar ekan. O'sha kuni Ka'ba ayollarga to'lib ketar ekan. Ayni mana shu kuni Xadicha onamiz radhiyallohu anha ham chiqib bordilar. Ka'bani chin ixlos ila tavof qildilar. Qalblari titrab Allohga nola qildi. O'tirib qalbidagi bor narsalarini to'kib-to'kib duo qilayotgan edilar. Boshqa ayollar ham yonlarida o'tiruvdi. Birdan bir erkakning ovozi eshitilib qoldi. Bir kishining ovozi, qari odam, tanimaydi. Ya ma'sharan niso dedilar. Ey ayollar jamoasi, modomiki bugun Ka'ba atrofida turib duo qilib, Allohdan baxtingizni, iqbolingizni so'rar ekansiz, oxir zamon payg'ambariga jufta halol bo'laman deb so'ranglar. Mana bu narsani bugun so'rab olinglar dedi. Yerda turgan ayollar bu gapni tushunmadi. Ba'zi birlari qarg'adi, ba'zi birlari so'kdi, ba'zi birlari tosh ham otdi. Lekin yagona birgina ayol bu gapni eshitib, butun vujudi titrab ketdi. Yagona birgina ayol qo'llari beixtiyor duoga ko'tarildi. Yagona birgina ayolning ko'zidan duv-duv yosh oqdi. Va Robbimdan mana shu aytilgan oxiri zamon payg'ambariga jufti halol bo'lishligini iltijo qildi. Bu ayol Xadicha onamiz edilar.